Assalomu alaykum, Chorva biznes kanali obunachilar, YouTube tomoshabinlar, chorva buqa ishqibozlar. Andijon viloyati Oltinko'l tumani Oqtepa mol bozoriga video tayyorladim. Bugun hafta kuniga shanba, 2025 yil 3 may sanasida turibmiz. Hurmatli obunachilar, bizni qo'llab-quvvatlab, layk bosib turinglar. Xato kamchiliklar bo'lsa, kommentariy yozinglar, biz xatolarimizni to'g'rilashga harakat qilamiz. Chiroyli video olishga harakat qilamiz. Mana shu ikkalasini 26 dan kami bor deyapti. 26 million kami bor deyapti. 52 million ikkalasi. Sho'xroq ekan shu. Siz 10 million so'rayapsizmi? Nechi pul deyapti egasi? Egasi nechi pul dedi? 11,5 beraman deyapti. Yaxshi ekan lekin. Ha. Jicha shirasi bor, turib qolyapti. O'tirib qolyapti. Sen arig'ini olib semirdan foyda qilasan deyapti. To'ppa to'g'ri. Semiziga yopishma. Molni ko'tib ketamiga yemlasin. Aka. Hech qanday javob ham yo'q. Men olaman shuni foyda. 10 million 300 ming. Mana kichkina buzoqlar so'raganlar uchun maxsus video mana. Nech pul deyapsiz, tog'a? Ikkalasini. Mana shu chekkada ikkalasini 21 million kami bor deyapti. 18 ga so'rayapti oladigan odam. Novvosa ikkovi ham. Rosa chiroyli ola paroda chiqdi mana, hurmatli obunachilar. Nech pul deyapsiz, tog'a? Mashrab aka nima dedi? 15 kami bor deyapti. Ichi chiroyli bo'lsa narxi. Yo'q, yo'q. 3 oydan jicha o'tdi deyapti egasi. Hozir akam beradi. Qaysinga so'rayapti? Nech pul? Qo'shtirib, vaqtga bo'ldi. Men bahamni ko'targan qo'shib qo'ydim. Hozir yo'qolma hammasi deydi endi jon. Endi men ham Ber shu Bahodir akamga. 1, 2, 3, 4 tasiga 87 million 500 ming so'rayapti ekan mana shularga. Oldini ko'rsatamiz. Mana shu tomondan boshlab 1, 2, 3, 4 tasiga 87 million 500 ming. Mana shu to'ralasi. Ko'zi menga nechi pul kerak? Mana orqa ko'rinish. Yemlashga tayyor, pachka bo'lib qolibdi oldin. Mana oq boshi 21 million 200 mingga baraka bo'ldi. Hurmatli obunachilar, imkon qadar baraka holatini olyapmiz. Olinibdi-yu. Ingichkaroq uzun ekan. Kuragi bor ekan 21 million 200 mingga. Baraka bo'ldi mana. Nech pul deyapsiz, tog'a? 18. Nargischi? Ikkovi ham 18 dan 36 kami bor, a? Bo'yi 1.10-15 chiqadi. Nech pul deyapsiz, tog'a? 22 kami bor deyapti. Chiroyli yemlashga tayyor buqa ekan. 22 kami bor deyapti mana, hurmatli obunachilar. Ularda 18 kami bor deyapti. Tog'a, nech pul deyapsiz? Nechiga kerak sizga? Ha, ikkalasi juft ekan. 38 million tepasida so'rashibdi. Bir juftga. Chiroyli shved buqalar ekan. Mana shu ikkalasini 38 tepasiga so'rayapti. Qaysinga bo'ldi? Aka, to'rovgami? Nech pul oldi? Nech pulga bo'ldi? 88 ming. 88 millionga baraka bo'ldi. Ko'ramiz. Ertalab nech pul beradi? Hurmatli obunachilar, shu to'ralasi 88 millionga baraka bo'ldi. 22 dan. Men dedim, yo oling dedim. 100 ming so'm o'tamiz. 16 million 500 kami bor deyapti mana buni. Nech pul oldi, aka? 15 million 800 mingga baraka bo'ldi. Местный. 15 million 800 mingga. 13 million 600 ga baraka bo'ldi. O'zim akamga oldim mana. Hurmatli obunachilar. Bo'yi 1 metr plus. 13 million 600 ga. Billa qilib ketamiz, shashlik. Ha. 15 millionga baraka bo'ldi mana. Bitta go'zal sifat mesniy buqacha. Bag'riga video tashlab qo'ying, kuzda ko'ramiz. Buni baqasami? Boriyam ikkovi. Bitta solishtiramiz. 15 millionga baraka bo'ldi. Bu 13 million 600 ga. Xudo xohlasa ikkalasini ham farqini ko'ramiz katta bo'lganda. Qo'shnilar oldik.